بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جابر بن عبد الله رضي الله عنه دان، إمام ابن ماجه رحمه الله rivoyat qilgan ushbu hadis sharifni eshiting qola nabiy sallallohu alayhi vasallam har bir og'iz ochadigan mahalda har kun kechqurun og'iz ochadigan vaqtingizda alloh subhanahu va taolo do'zaxdan ozod qiladigan qullari bo'ladi va bu har kecha bo'ladi ya'ni Ramazon sharifning har kechquruni og'iz ochish vaqtida alloh subhanahu va taolo hisobi o'ziga ma'lum bo'lgan qullarini do'zaxdan ozod qilar ekan birodarlar ya'ni iftorlik ana shunday bir vaqt shunday bir jarayon tabarruk duolar qabul bo'ladigan fursatda har doim og'zimizni xurmo ila yoki uning o'rinbosarlari yoki suv bilan ochar ekanmiz zero rasululloh sollallohu alayhi vasallam muborak og'izlarini ho'l xurmo bilan ochardilar rutob deyiladi agar unisi bo'lmasa tamir quruq qotgan xurmo bilan ochardilar agar u bo'lmasa suv bilan ochardilar deyiladi og'zimizni ochayotgan mahalda yuqoridagi hadis sharifni his qilishimiz kerak ekan biz og'zimizni ochyapmiz alloh bergan ne'matdan foydalanyapmiz ammo shu bilan birgalikda ta alloh taolo behisob qullarni do'zaxdan ozod qilayotgan ekan inshaalloh karim menga kelgan savolga ko'ra jinlardan sahobalar bo'lgan deb eshitdim shu qanchalik haqiqat degan savol kelgan edi jinlardan kelgan jinlardan e, sahobalar bo'lganmi degan savol borasida so'rashdi işte. biz hammamiz yaxshi bilamiz birodarlar sahoba kim bo'lishini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan u zotni ko'rib u zotga iymon keltirib u zot bilan suhbatlashgan ya'ni payg'ambar alayhissalomning muborak suhbatlarini eshitish sharafiga muyassar bo'lgan musulmon sahobalik darajasini topgan bo'ladi imom abu zara yoki abu zuraning uh, tahqiqiga ko'ra bir yuz o'n to'rt ming sahobiy bo'lgan deyiladi imom jaloliddin suyutiy rahimaullohning tahqiqiga ko'ra esa bir yuz yigirma to'rt ming sahobiy bo'lgan payg'ambar alayhissalomning muborak og'izlaridan suhbat eshitgan musulmonlar ko'rib turib u zotni yuz yigirma to'rt ming bo'lgan deyishadi ana shularning eng oxirgisi bir yuz ikkinchi hijriy sanada vafot qilgan buyuk sahobiy abu tufayl omir ibn vosila al kinani roziyallohu anhu bo'ladilar sahobalardan eng oxirgi vafot qilgan uh, abu tufayl omir ibn vosila al kinani bir yuz ikkinchi hijriy sanada vafot qilgan bu kishidan keyin boshqa sahoba olamda hayotda qolmagan demak yuz yigirma to'rt ming sahoba ammo ana yani shu yuz yigirma to'rt ming sahobaning ichida to'qqiztacha sahobalar inson naslidan bo'lmagan bular jinlar naslidan bo'lganlar ha jinlar deyilganda biz ko'pincha zarar keltiruvchi bir xilqatni tushunamiz dar haqiqat unsuri insonning unsuridan butunlay farq qiladigan bir jonzotlar maxluqlar ya'ni unsur deganimiz bizning unsurimiz tuproq jinlarning unsuri olov olovning alangasidan bo'ladi ular yengil bo'ladi shuning uchun uchuvchi üçü, qobiliyatlariga ega insonni unsuri tuproq og'ir bo'ladi inson ucholmaydi jinlar aqlan insondan zaif bo'ladi ammo jismonan baquvvat bo'ladi ularda ham erkak ayol bo'ladi ularda ham tug'ilish o'lish bo'ladi ularda ham iymon keltirish yoki kufr bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga abdulloh ibn masud roziyallohu anhu orqali kelgan rivoyatga ko'ra iymon keltirgan payg'ambar alayhissalomdan qur'on tilovatni eshitgan nasibin jinlarning qissasi ko'pchiligimizga tanish nasibin jinlari asli yamanlik jinlar bo'lgan yamandagi nasibin degan joyning jinlari bo'ladi hadis sharifni mazmunida shunday kelgan payg'ambar alayhissalom sahobalarga qarata menga jinlarga qur'on o'qib berish amr qilindi qaysi biringiz men bilan ketasizlar dedilar men ketdim deydilar abdulloh ibn masud borib yerdan oyoqlarining bosh barmog'i bilan yerdan halqa chizdilarda shuning ichidan chiqmay o'tir dedilar qattiq tayinladilar o'zlari nariroqqa borib qur'on o'qiy boshladilar birdaniga qora sharfalar uzun uzun bo'ylik qora odamlar u zotni o'rab oldilar hatto bu kechasi bo'lyapti voqea menda payg'ambar alayhissalomga nisbatan xavf paydo bo'ldi u zotdan xavotirlana boshladim bomdodga yaqinlashyapti bir vaqt odamlarni yordamga chaqiray deb chiqay deyman rasululloh chiqmagin deganlar ikkilanyapman payg'ambar alayhissalomdan xavotirlanyapman bir vaqt u zotning ovozlarini eshitib qoldim ijliu deb asolar bilan hassalar bilan anaqa niqtab o'tiringlar deb jinlarga urishayotganlarini e, ular jin ekanlarini hali abulla b Mas'ud to'liq tushunib olmagan edilar ularga urishayotganlarini eshitdim bomdod vaqti fajr bo'ldi ham, e, payg'ambar alayhissalom o'sha qoraning ichidan chiqib keldilar uxlab uh, qoldingmi deb mendan so'radilar yo'q ya rasululloh ko'zingga uyqu kelarmidi e, hattoki sizdan xavotirlanib halqadan chiqib odamlarni yordamga chaqirmoqchi bo'ldim dedilar ibn Mas'ud. shunda payg'ambar alayhissalom agar halqadan chiqqaningda edi men seni himoya qila olmagan bo'lardim dedilar xullas birodarlar bu mashhur qissa hadis sharifda sovit bo'lgan qur'oni karim oyatlarida ham keladi jinlar haqida ma'lumotlar ammo o'sha şey, jinlarning tarixi keyin nima bo'ldi mana shu joyi kechagi mavzumizning xususiyatiga e, ke oid edi haligi chaqaloq taqdiri nima bo'ldi keyin yusuf alayhissalomning onalarini taqdiri nima bo'ldi keyin payg'ambar alayhissalomga iymon keltirgan u zotdan quron eshitgan nasibin jinlarning oqibati keyin nima bo'ldi bu haqda ulamolar sahobalar xususida yozgan ko'plab asarlarda to'xtalib o'tganlar jumladan mashhur al isoba sahobalar haqidagi al isoba kitobida ko'p ma'lumot topishingiz mumkin ibn hajar asqaloniyning ham bu borada yozgan bir qancha ma'lumotlari kela kelgan va hokazo payg'ambar alayhissalomdan qur'on tilovatini eshitgan o'sha jinlar to'qqizta bo'lgan ekan bir birlarini ustiga minib olib payg'ambar alayhissalomni atrofida shu shaklda turib eshitgan ekanlar ularni hammalari qur'onni eshitib payg'ambar alayhissalomga iymon keltirishgan payg'ambar alayhissalomning suhbatlarini topgan ular o'sha to'qqizta nasibin jinlari sahobalik darajasini topganlar har birlarining ismlari ma'lumotlarda keltirilgan hozir uni aytib o'tirishning hojati yo'q qiziqqan odam o'zi o'qib oladi har <laughs> birlarining ismlari keltirilgan so'ngra payg'ambar <laughs> alayhissalom ibn masudga aytib berayotib ular mendan zot deb so'rashdi <laughs> men ularga zot qilib o'zlariga suyakni ularning ulovlariga tezakni ozuqa qilib berdim deganlar <laughs> jinlarning ham demak ulovlari bo'lar <laughs> ekan bizga uyog' qorong'i jinlarning ulovlariga tezakni o'zlariga esa suyakni ozuqa qilib berdim dedilar ba'zi rivoyatlarda esa suyak va tezaklar borasida musulmonlar ogohlantirilgan shuning uchun ba'zan shu kulxonalarga axlatxonalarga bavul qilib qo'ygan bolalarning og'zi qiyshayib qolishi jin tegib qolishi holatlari ko'p uchrab turgan sababi suyak ularning ziyofati bo'ladi jinlarni shuning uchun unga bavul qilgan uni toptagan odamlarga jinlar tegib qo'ygan misollari hayotda juda judayam ko'p uchraydi endi nima bo'ldi o'sha to'qqizta nasibin jinlari bir qancha rivoyatlar bor ekan birodarlar umar ibn abdul aziz roziyallohu anhu qatnashgan voqea keltiriladi tobiinlar abdulloh ibn masud roziyallohu anhuning o'zlari ishtirok qilgan voqealar rivoyat qilingan aytadilar shomdan haj qilish uchun tobeinlar jamoasi kelishdi yo'lda bir oq ilon talvasaga tushib jon berish arafasida qimillab yotardi uning qornidan misk hidi hamma yoqni bosib ketgan edi tobeinlardan birlari uni kuzatdi haligi ilon jon bergandan keyin o'zining kiyimidan bir parchani yamoqni yirtib oldida ilonni da kafanlab dafn qilib qo'ydi mana shu holat umar ibn abdulaziz bilan ham birga yuz berganligi kitoblarda rivoyati kelgan so'ngra to'rtta uzun uzun xotinlar kelishdi amr ibn jobirning birodari qani deyishdi bizga deydi biz aytdikki amr ibn jobir kim biz uni tanimaymiz amr ibn jobir boyasizlar dafn qilgan ilon u bizning amakimizning o'g'li edi o'zi ko'p ro'zador ko'p kechalari qoim bo'ladigan va jinlarni amri ma'ruf qiladigan bir vakil edi payg'ambar alayhissalomga iymon keltirgan nasibin jinlarning eng oxirgisi to'qqizinchi vakili edi deyishdi mana shu qissa bir necha turuqlarda rivoyat qilinadi ya'ni demak jinlarda ham sahobalar tobenlar darajasi topiladi topilgan bizga bir noma'lum bo'lgan shu vaqtgacha ko'pchiligimizga bexabar bo'lgan bu ilm edi kechagi tushgan savolga javob o'laroq aytib o'tdik mobodo qiziqqanlar bo'lsa zotan tavsiya qilmaymiz ko'p jinlarga qiziqishni e, ma'lumotlari bor kitoblarda jinlarga ko'p qiziqishni tavsiya qilmasligimiz jinni ko'p eslaversangiz u ham sizlarni eslaydi kelib qoladi ayniqsa kechasi ovloq joylarda eslab o'tirmangizlar jin bilan ko'p shug'ullanmaslik kerak jin bilan shug'ullangan odam ham o'zi jinniy bo'lib qoladi jinniy ya'niki gap so'zlari shunga oid bo'ladi jin bilan muloqot qiladigan odamning guvohligi shuning uchun qabul qilinmaydi ya'ni jiddiy odam sifatida qabul qilinmaydi jin ta'sir qilish uchun ichiga kirish shart emas insonni ichiga jin kiradi ammo jinniy qilish uchun ichga kirishi shart emas birodarlar biz faqat bilishimiz kerak bo'lgan narsa ba'zan uyimizdan eski biz eski uylarimizda shunaqa bo'lardi tomlarda tepada yog'och ustunlarni orasida to'sinlar orasida ilonlar yashardi biz shunday uylarda katta bo'lganmiz devordan ilon tushib kelaverardi ba'zan ilonni o'ldirardik ba'zan quvardik shunaqa holatlar ko'p bo'lardi eski paxsa devor uylarda qishloqlarda ichkarida ilon bo'lardi tashqarida bo'rilar bo'lardi shunday e, vaziyatda katta bo'lganmiz ya'ni shunaqa mahalda uydan chiqqan ilonlarni o'ldirishdan oldin uni ogohlantirish musulmon madaniyatda bor ya'ni uch marta uni ogohlantirish kerak chiqib ket ey jin bo'lsang chiqib ket deb uch marta ogohlantiriladi ayniqsa oq ilonlarga nisbatan ularni ogohlantirmasdan o'ldirib qo'ymang deydi chunki jinlarning musulmonlari bo'lsa ularning demak o'ldirib xuniga qolish kerak emas ekan birodarlar alloh taolo hammamizni jinlaru jinlar sifat insonlardan o'zi panohda saqlagan bo'lsin va vasallollohu vassallam ala san muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain duo qilaylik birodarlar duo qilishda alohida bir ehtimolimiz bor mana shu chiroyli gullar bu gulni imomning minbarida stolni ustida turishining hikmatlari bor ilmlari bor inshaalloh o'rni kelganda buni tushuntirib o'tamiz nima uchun gul turishi difaani nafs deyiladi aslida bu narsa inson o'zini mudofaa qilish undan keyin insonni bahri dilini ochish chiroyli tabiat manzara alloh taoloning demak yaratgan narsasining go'zalligini e'tirof qilish va hokazo mana shu gulni doim bizni bunaqa chiroyli va qimmatbaho gullar bilan ta'minlab turadigan do'stim abdulhamidning u kishining oilasi haqlariga duo qilishingizni so'rayman ayniqsa volidalari volidamiz ayamizni haqlariga duolaringizni <laughs> so'rab qolaman alloh birodarimizni otalarini rahmat qilsin volidalarni dardlariga shifoyi komil berib umrlarini uzoq qilib nafaqat ularga hammamizga ham davlat va duogu'y bo'lib yurishlarini robbil alamin o'zi nasib qilishini so'rab qolamiz yana bir birodarimiz bor ismlari kim edi jon o'zi qirqdan oshdilar hayli uylanganlari yo'q ota onalari o'tib ketdilar o'zlari ko'p bir ajoyib yigit quruvchi yigit shu yigit ham bir solih juftni halol topib uylanish harakatda yuribdilar duo so'rabdilar xullas duo qilaylik yaxshi ajoyib bir birodarimiz parvardigor yaxshi bir oila nasib qilsin ya alloh ya rohman hammamiz ham duoga muhtojmiz sen bizning qalblarimizdan niyatlarimizdan duolarimizdan voqifsan parvardigori olam bizni duolarimizni ijobat qil bu jamoatdan o'zing rozi bo'l bu jamoatni hiz himoyingda asra duolarni tez qabul ayla ya robbal al alamin jamoatimiz muxlis jamoat cemaat. jamoatimiz ilmlik jamoat taqvodir jamoat cemaat. bu jamoatni men yaxshi ko'raman ya robbiy bu jamoat meni ham yaxshi ko'rishadi ya robbil al alamin sen bu jamoatni yaxshi ko'rgin parvardigor olam bu jamoat bilan qiyomat kuni qayta tiriltirishing meni men uchun sharaf bo'ladi parvardigor olam bizni hammamizni o'zingning baytingda jamlaganingdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hamd bayroqlari ostida qiyomat kuni balkim jannatlarda bizni jamla ey jamlavchilarning yaxshirog'i bo'lgan فالوظار إقام وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين <applause>